Assalomu alaykum. Men Abdurazoq va Xulkiyar Baxtiyarovna. Men 1-chi va 3-chi patok bitiruvchisiman. Bu kursga kelganimdan keyin hayotimda juda ko'p o'zgarishlar bo'ldi. Ya'ni qanaqa o'zgarishlar? Aynan meni ruhiy, jismoniy va aqliy faoliyatimda juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Ya'ni oilamda men avvalgi zertvada yashaydigan, doim o'ziga achinib, doim boshqalardan kutadigan, har doim hayotini o'z qo'liga ololmaydigan, javobgarligini ham o'z qo'liga ololmaydigan qurbon obrazidagi ayoldan bugun o'zini hayotini o'zi qura oladigan, o'ziga ishongan, yiqilsa-da yana qayta tura oladigan va o'ziga kuchli ishonchi bor hayotini qahramoniga aylangan ayolga aylandim. Men bundan juda ham xursandman. Negaki, meni hayotimda juda ham katta o'zgarishlar bo'ldi. Nega? 34 yil davomida ota-onamni yonida bo'la turib, hech qachon ularga yaxshi ko'rishimni ayta olmaganligim, akam, singlim, ukam bo'la turib, ularni borligini sezmaganligimni juda kuchli his qildim. Va bugundan va anchadan buyon, mana shu kurs boshlangandan keyin men ularni topdim. Haqiqiy aslida otam kim, onam kim? Bu dunyoga keltirgan meni asl sababchilarim kimligini. Shu bilan birgalikda men o'zimni va o'zligimni tan oldim. Shu bilan birga men hayotimni yaratuvchisi bo'lgan, meni hayotimni muallifi bo'lgan yaratuvchi zot, ya'ni Allohni tan oldim. Bilasizmi, maktab darsliklarida bizga umuman hayotda qanaqa yashashimiz, maqsadlarni qanaqa qo'yishimiz va hayotimiz uchun qanaqa intilishimiz aslida haqiqiy ayol qanaqa bo'lishini o'rgatishmaydi. Bizga faqat qo'shishni, ayirishni va chiroyli yozishni o'rgatishadi. Ammo men hayotimdagi ustozim deb bugun bemalol Malohat Ravshanovna, ya'ni Polvonovani ayta olaman. Ularni chin dildan yaxshi ko'raman va ularga ta'zimdaman. Bilasizmi? Agar siz ham hayotingizni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, hayotingizda bir eski daftarni yopib, yangi bir sahifani ochmoqchi bo'lsangiz, unda bizni safimizga qo'shiling.